Assalomu alaykum. Bizani kuzatib boruvchilar, mahalla cho'tki ideal joyda joylashgan hovli 3 sotuv, 8tami 7ta xonasi bor. 100% podval, pod ключ. Hovlini qaranglar, hovlini. Hammamizga nasib qilsin shunaqasi. Kirganimizda 2 etaj podval, elektronli darvoza. Летняя кухня, зеленая зона. Чирали ли на харели? Юмз учсуту, бредитсту, сакста хона сбор. Подвалата прачечни отдельно хона на рабор. Кружим ставить декор, это холл. Orqa tomonimizda hov olish uchun ozgina joy tashab ketilgan. Podvaldan tortib 2-etajgacha. Bu yerda bitta kichkina xonacha qilingan ekan. Bola joylar uchun. Hovga qarab o'rnasin. Eng zo'r ish qilishganligi quruvchilar qilgani hojatxonani alohida. Umuman alohida qilishgan. Bir traditsiyasiz spayni birinchi qavatdik. Bitta ham shu orqada qolgan o'rindan ajratilgan birinchi qavat birinchi qavat bo'lmasa ikkinchi qavat bo'lmasa zo'r qilingan